Assalomu alaykum, yaxshilar. Omonmisiz? Xonadoningiz tinchmi? Mahallamiz boshida turadigan bir oila yaqinda to'y qildi. Yangi kelinchakning ta'rifi endi butun mahallaga ovoza bo'ldi deng. Ko'chada ikkita qo'shni gaplashib qolsa ham, eshitdingizmi? Palonchini kelini bir ham odobli, esli xushli tarbiya bergan ota-onasiga rahmat dedi. Aslida ham mana shu rahmat degan so'z ota-ona uchun katta mukofotdir. Buni aksini qiladiganlar ham bor ekan. Oyi, aytgan yigitingizga turmushga chiqmayman. Ey qiz, na ishini tayini bor, na o'zini tayini bor. O'sha yigitga tegmoqchimisan, bolam? Hech qachon unga bermaymiz. Oyi, siz o'ylagandek yomon yigit emas u. Faqat chirovasini. Akalaring eshitib qoladi. Ovozingni chiqarma. Nima? O'zim sevmagan odamga berib baxt qilmoqchimisiz meni, oyi? Ana u qo'lidan bir ish kelmaydigan yigit bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi, qizim? Ye, o'ldim qoldim bilan qorin to'ymaydi, bolam. Hozir yoshsan, ko'zing ko'r, quloqlaring kar. Ertaga ro'zg'or boshingga tushsa, ana shu sevging ham ko'zingga ko'rinmay qoladi, qizim. Oyi, namuncha shuni gapiraver. O'chirasin. Ye, menamchi seni to'qchilikda yashashingni xohlayman. Oyi. Bo'ldi. Tamom, gapirma. Yig'layverma mana qil, ko'zingni yoshini yomg'ir qilib. Asabim buzilyapti. Bo'ldi qizim. Bo'ldi. Menga mo'ltillama. Esingdan chiqar u yigitni. Tinchlikmi oyi? Ha? Onang yurgizsin. Albatta bo'lam, tinchlik. Shunaqa turmushga chiqayotgan qizlar shunaqa ko'z yosh qiladi, o'g'lim. Sen o'ylama, hammasi joyida, jonim bolam. Sinim, yig'lama. Kuyov bilan gaplashdik. Zo'r yigit. Xudo xohlasa baxtli bo'lasizlar. Aytganing kelsin, bolam. Bo'pti. Xo'p. O'yi. Lola. Lola, tur o'rningda. Ey, sog'inib nechi bo'lganini bilasanmi? Nima qildi? Oyim oshxonada nonushta tayyorlayaptilar. To'yilursin, nima bo'pti? Tur dedim senga. Tinchlik bormi o'zi? Sizga uxlash yaxshi ko'raman deganman-ku. Nima? Men senga dugona emasman. Menga ikkinchi bunaqa muomalani qilmang, tushundingmi? Xo'p, uzr. Tur. Xo'p. Xo'p. Agar 5 daqiqada chiqmasang, mendan ko'rasan. Xo'p. Boqirgani boqirgan. Sevmagan odaming bilan yashash qiyin bo'larkan. Bu uyga mehr qo'ya olmayapman. Na erim meni tushunadi, na qaynonam. Zafar akaga turmushga chiqqanimda hozir baxtli yashayotgan bo'larmidim. U doim ko'nglimga qarardi. Qo'ng'iroq qilsammikin? Nima deb qilaman? To'yim bo'lganini eshitib, mendan xafa bo'lgandir. Balki yo'q qilaman. Nima bo'lsa bo'ldi. Alo, Zafar aka. Bu men, Lolaman. Alo, Lola? Ha. Yaxshimisan? Qayerdasan?
hozirgina o'qishdan chiqqandim. Ha, o'qishdan chiqdingmi? Ha, bo'ldi. O'sha yerda tur. Yetib boraman. Xo'p, kutib turaman. Xo'p. Lola, mahalliyam o'zimda emasman. Zafar aka, bilasiz-ku, shuncha harakat qildim, lekin uyingdagilar ozgina kutishsa bo'lardi. Bugun bo'lmasa ertaga ishlarim yaxshi bo'lib ketardi. Uyidagilar bilan chiqisha olmayapman. Oilaga ko'nika olmayapman. Qiynalib ketdim. Nima? Ular seni xafa qilishyaptimi? Yo'q, juda ham qattiq qo'l odam. Ibrom o'rtam yaxshi gapirmadi. Har narsaga janjal qilgani qilgan. Onasi hamma ishimni ayb topib, umuman ko'zimni ochirmayapti. Siqilmagin jonim. Sakina, sen bilan battar qiynalaman. Siz hech narsani bilmaysiz. Yaxshi yashab yuribdi, mazza qilib yuribdi deb o'ylaysiz. O'zi unaqa emas. Ering bilan ajrash. Men senga uylanaman. Ajrashganingdan keyin uyingdagilar menga yo'q deya olmaydi. Keyin birga bo'lamiz. Siz ota-onangiz menga uylanishingizga qarshi bo'lishmaydimi? Ularga meni baxtim muhim. Ko'nikishadi. O'zim ko'ndiraman. Sanam, manam bunaqa qiynalib yashashimizdan xohlamayman. Ikkalamiz bir-birimizga kerakmiz, aka, to'g'rimi? O'ylama. Birga bo'lamiz. Qorni ochdim. Juda ham ochib ketdi. Lahmon yegim kelyapti. Lahmon? Mayda qidirib topamiz. Boramizmi? Albatta, yura qol. A, kimdir ko'rib qolsa-chi? Baribir meniki bo'lasan. Ha? Ko'lagimni nima qildingiz? Yuvdim. Men sizga qo'lingizni yuving degandim. Kirmoshniga sob hamma toshlarni to'kib olibsiz. Men bilmabman. A, bilmasangiz so'rasangiz bo'lardi-ku. Ha, tinchlikman. Oyi. Nima oyi, gapir. Oyi, ko'lagimni qarang, nima qitishabdilar? Nima qipti? Kirmoshniga sob hamma toshlarni to'kib olibdilar. Qo'lda yusiz bo'lardi, yo erindingizmi? Yo'q, oyijon. Onangiz o'zi bitta ish qilishni ham o'rgatmagan ekanda. Oyi, dugonamni to'yiga endi nima kiyib boraman? Ajjavoning to'la kiyim bittasini kiyarsan? Oyi, qanaqa kino olgansiz o'zi? Ertalabdan. Tinchlik mi? Tinchlik, oğlum, tinchlik. Xotining kir yuvishni bilmas ekan. Aka, kennayim siz olib bergan qimmat ko'ylakni rasvosini chiqazdilar. A, bo'pti endi shunga hadi baqir-chaqir qilavermagin. Oğlum, singlingga pul bersang, boshqa ko'ylak olardi. Qulog'imiz ham tinchiydi. Xo'p, oy, beraman. Bo'pti, yur endi. Voy. Ey. Akalaring sinam, sinam deb og'zini ko'pirtiradi. Qo'lingdan bitta ish kelmasligini bilishadimi? O'qishga boraymi, uy ishlarini qilaymi yoki ana bu singizni kiyim-kechagini yuvib beraymi? Qop-qotta qiz o'zi yuvsin. Ey. Eplasang o'qi. Eplasang uyingga qara.
farosatdan ham bergan ekan o'zi. Yo'qmasa yashama. Haydab savor. Tezroq qutulsam senidan. Yo'q, yo'q tushuyor. To'xtang. Erim qo'ng'iroq qilyapti. Nima qilyapti? Bilmadim. Xavotir olgandir-da. Xavotir olarmish. Javob berma. Nimaga? Xudoya. Qachongacha yashab yuramiz? Ering bilan tezroq ajrash. Birga yashaylik. Shoshmang. Men ham harakat qilyapman. Lekin bo'lmayapti. Shuncha qizim ham haydab so'mayapti. Ya unga qolsa yuraveradi. Lola, siz yashamasligini bilasan hocam. Har kuni o'shaning yonidaligini o'ylab yonib ketyapman. Bu masalani bir yo'lga qo'yaylik. Bo'pti, ketdik. Birga yashaylik. Xo'p. Yashaymiz. Assalomu alaykum. Qayerda eding? Sendan xavotir oldim. Hozirgi qo'ng'irog'imni ham ko'tarmading. Telefonim bezvukda qolib ketibdi. Xo'p. Qayerda eding? Yakuniy imtihonlarga tayyorlanayotgandim. Kechgacha. Shuni bir og'iz qo'ng'iroq qilib aytib qo'ysa bo'ladimi? Darsda telefon ishlatish mumkin emas. SMS yozsa bo'ladimi? SMS. Yozganim bilan baribir meni sizga qizig'im yo'q-ku. Nimalar deyapsan? Endi sen otasini erkak qizimassa, oilali ayolsa, men bittingni azgina ishlatgan. Alo aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yomonmi aka? Yomon. Ana bu kuyovingiz urushgan, urushgan. Hozir ham rosa ham gapirib turib kelib chiqib ketdi. O'qishda imtihonlarim bor edi aka, shunga kech qolgandim. Urushib tashladi, urib tashladi. Karmı değil mi bunu? Selamun aleyküm. Aleyküm assalam. Gel ile. Kuyo bola yakşı mısınız? Rahmet. Ha? Toy bola. Küçüğüz. Sinimiz geçipti de. Öşünçerliği bakvatlaşıp gittiz mi? Çünmedim.
O'qishdan kech qolganda haqoratlabsiz. Je katta ketdingiz-ku. O'qishini tushunaman, yordam beraman, o'qitaman deb. Ha? Yoki uni hech kim yo'q deb o'yladingizmi? Yo'q bola. Biz singlimizni hech kimga xafa qildirib qo'ymaganmiz. Bundan keyin ham hech kimga xafa qildirib qo'ymaymiz. Singlingiz sizlarga nima degan bilmadim-ku. Lekin men Lolaga qattiq gapirganim yo'q. Singlimiz yolg'on gapirmaydi. Tushunarlimi? Men telefon qilganimda u har doim javob berishi kerak. Chunki u meni xotinim. Uning uchun men javobgarman. Bunaqa narsalarni juda yaxshi tushunasizlar shekilli aka. Tushunamiz, tushunamiz. Lekin je oshirib yubormang. Tushunarlimi, kuyov bola? Har holda hurmatingiz bor, izzatingiz bor. Ketdi aka. Yaxshi qoling, kuyov bola. Siz chiqdim. Mana chiqdim. Sizni ko'rmadim. Ha, shu yerdami? Chiqyapsanmi? Ah, ko'rdim. Ah. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysan? O'qishing tugadimi? Ha, tugadi. Yur, tushlik qilamiz. Xo'p. Tashlayim, rangi oqarib ketibdi. Haliki qornim ochib ketdi. Yuring tezroq, ketaylik. Xo'p. Lola. Nima deysan? Meni xafamisiz? Xursand bo'lishimni kutganmiding? Xo'p, bo'ldi, arzlamang. Yaqinda uchrashaman. Qachon? Tez orada. Tez kunda deganinga bir yil bo'lyapti. Safar aka, sizga yangiligim bor edi. Ertaga ijara uyiga kel, gaplashamiz. Yo'q, bugun boraman. Lola. Ah. Yaxshimisan? Bosh og'rig'ing qoldimi? Qoldi. Agar xohlasang, shifokorga boraman. Yo'q, kecha borib kelganman. Nima dedi? Tinchlik ekan. Haliki homilador ekanman. Rosta. Aldamayapsan, a? Yo'q. Zo'r-ku. Ey, meni xursand qilding, Lola. Bu xush xabarni nishonlashimiz kerak. Qayerga borishni xohlasang, nimani so'rasang, hammasini olib beraman. Rostdanmi? Hmm. Unda men yaxshi ko'rgan restoranga olib boring. Bo'ldi. Hozir olib boramiz. Hozir? Hmm. Hozir. Xo'p. Bo'ldi. Unda kiyimlaringni almashtir, xo'p? Bo'ldi, xo'p. Zafar aka anchadan beri qo'ng'iroqlarimga javob bermayapti. Nimadir bo'ldimikan? Kelin? Lola. Kinoya. Ko'zingga qaramaysanmi?
Hayalim ketibdi. Uzr. Nazimaga bering. Bulinda mana telefon tushmay qoldi. Nima qilyapsiz? Bering telefonimni. Kimga qo'ng'iroq qilyapsan? Hech kim yo'rdog'imga bering dedim. Qoch. Hech kimga qilganim yo'q, bering telefonimni. Nima bo'lyapti o'zi? Tinchlikmi? Oye. Oxirgi paytlar keliningizning qo'lidan umuman telefon tushmay qoldi. Men qara. Qo'lingda boshqa telefon ko'rmay, tushundingmi? O'zim bilaman. Hay kelin. Bu nima qilganingiz? Yo'q, toba, yonimda qaynonam bor. Demasdan ham gap qaytarishingizni qarang. Homilador bo'lgandan beri o'zgarib qolgan, oyi. Menga qarang. Homiladorman. Ertaga tuqqanimdan keyin hammasini o'ynataman. Desangiz agar chuchvarani xom sanabsiz. O'g'lingiz boshingizda qolsin. Ey jonimga deb ketdi. Ketaman shu uydan. Voy, hay kelin. Ola. Eshitdingmi? Eshitdilaringmi? Menga gap qaytarib ketdi, ha? Eshitdim, oyi. O'zgarib qolgan bu xotining bolam. Qaynonam bilan yerim umuman kun berishmaydi. Bugun bo'lsa 200 mingga qo'l ko'tardi oyi. Hech ham uradigan yigitga o'xshamaydi-ku. Oyi nima? Sening yolg'on gapiryapti demoqchimisiz? Homilador ayolga ham qo'l ko'taradimi yaramas. Sen narsaga uradi aka. Sizga aytolmayotgandim. Shunaqa ekan, voqliroq aytsang bo'lmasmidi? Ablah. Sinim urush qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman unga. Dabdalasini chiqaraman. Bas qilinglar. O'zingizlarni bosib olinglar. Uni kuyov deb qo'yibdilar. Nega homilador ayolni uradi, oyi? Nega? Er xotinni o'rtasiga tentak odam tushadi. O'zlari kelishib olishadi. Oyi, agar hozir indamasangiz ertaga bundan besh battar qiladi. Men bilan yurt ketdik. Qayoqqa? Oyoqlar. Oyoqlar. To'xta ikkalangam. To'xta dedim. Akalarim borib janjal qilishsa, erim bir haftalarcha qorasini ko'rsatmaydi. Bu orada Zafar aka bilan gaplashib olsam bo'ladi. Qo'ng'iroq qilaychi. Qizim, nimalar qilib qo'yganingni ko'rdingmi? Ahmoq. Oyi, menda ayib yo'q. Sizga necha marta aytdim, yoqtirganimga bering deb. Mana ahvol. O, sen mi hali meni singlimga qo'l ko'taradigan, ha? Nima bo'lyapti o'zi? Yuramas. Hay, hay. Seni o'ldiraman, tushundingmi? Tinchlikmi? Ya. Nima qilyapsizlar? Bilib qo'y. Men ayol kishiga qo'l ko'taradigan darajada pastkash emasman. Singlingiz tik qarab turib gapirganini ham aytdimi? Ha? Sizlarning uylaringda ayollar erkaklarga tik qarab gapiradimi? Xudo xola, singlim homilador. Uni ham tushunish kerak. Tushunish kerak. Bolam. Men singlingizga qaynonalik qilmadim. Xohlaganda o'qishga borib keladi. Dars qilsin deb xonasiga kirgizib yuboraman. Qo'lidan telefon tushmaydi. Kimdir bilan yozishadi, kimdir bilan gaplashadi, soatlab gaplashadi. Yana bundan ortiq qanaqa qilib sharoit qilib berish kerak? Ha? Ayting, uka, qanaqa qilib sharoit qilib berish kerak? Biz, Xudo xola, singlimizni yaxshi bilamiz. Yaxshi bilar ekansiz, uka. Hayotga yengil qaraydi singlingiz. Juda ham erkak o'stirgan ekansizlar. Ey kiyo bola. Singlimizning orqasida tog'da akalari bor. O'ylab ish qiling, xo'pmi? Biz o'ylab gapirar ekanmiz-u. Singlingiz o'ynab gapirar ekanda. Ey Xudo xola. Xullas, biz siz bilan gaplashayotganimiz yo'q. Mana bu o'g'lingiz bilan gaplashyapmiz. Qo'lingizni tushirib gapiring. Onamga to'g'ri gapiring. Nima bo'ladi?
Ha? Nima bo'ladi? Aka, aka. Qo'y varlaring. Aka. Sening bu yerga kelishing ham bor, shuni ham o'ylang. Bolam. O'zi bo'lsin. Agar yana bir marta senimizni xafa qilsangiz, siz bilan boshqacha gaplashamiz. Sizni ogohlantirdik. Tushunarlimi? Keyingi safar ayab o'tirish yo'q. Yur. Oye, canımga tegib ketdi. Doim mash akalari kelib po'psa qilib ketadi. Bu xotining uydagi narsalarni ko'pirtirib, uydagilarga aytarkanda, qayerdan ham mashinga uylandim. Unaqa dema bolam. Endi ortga yo'l yo'q. Erki o'sgan. Tuqs o'zgarib qolar. Kutamiz bolam. Og'irroq bo'l. Yaxshi gap bilan yo'lga sol, xo'pmi? Boshqa ilojimiz yo'q bolam. Bo'ldi. Bo'ldi. Bolam bo'ldi. Bo'ldi. 2 soatga deb qayoqqa ketdi bu qiz? Qayerga ketdi? Bo'ldi, bolam. O'ring bo'lsin. Bo'ldi, bolajonim. Qorning ochdimi seni? Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilsam ko'tarmaydi. Telefonlari ham o'chiq. Bo'ldi bolam, bo'ldi. Bo'ldi bolajonim. Bo'ldi, bo'ldi qizim. Men bora qolay-a. Qizimni ham oyimga tashab kelgandim. Senda bitta gapim bor. Xo'sh, qanaqa gap ekan? Men uylanyapman. Nima? Ha. Uylanyapman. Endi bunaqa yurishlarga nuqta qo'yishimiz kerak. Irina ajrash turmush quramiz degan. Men qachon aytganman u gapni? Yana necha yil yurmoqchisan? Ham u bilan, ham men bilan. Shu ham hayotmi? Ajrashdi yerimda ajrashmading. Kamiga bola ham orttirib olding. Mana vaqt o'tdi. Sen uyingdagilarni dardi bo'lgan, mashinani ham oldim. Uy joyini o'ngladim. Hammasi joyida. Endi esa yaxshi qizga uylanaman. Menchi? Demak, mendan foydalangan ekansiz-da. Kedisi uchib kelaverasanmi? Erga tegdingmi? Odamga o'xshab yashasang bo'lmaydimi? Chaqirganda yugurib kelaverasdan. Ablah ekansiz. Paskash. Menga boshqa telefon qilma. Yo'limdan chiqma, tushunarlimi? Agar nimanidir da'vo qiladigan bo'lsang, eringa hammasini aytib beraman. Qara seni deb, chi yurim bilan urushib yurma. Qichqirma. Tush mashinada. Tush. Boshingda qolsin. Kuningni ko'rishdan shundaymi? Kuningni ko'rib olding. Meni masxara qildimi? Yaxshi qizga uylanaman dedimi? Men uni sevadi deb erimga nimalar qilmadimi? Yo'q. Onsonlikcha taslim bo'ladigani yo'q.
Ko'ramiz qanday qilib uylanarkansan. Sen hali kimligimni yaxshi bilmabsan. Alo. Nozima kelyapsanmi? Bo'la qol tez-tez. Rosa kutib qoldim-ku, hali magazinlarga ham borishimiz kerak. Bo'pti. Ha, shu yerda kutib turaman. Bo'la qol tez. Shabnam, senmisan? Ha? Menman? Siz kimsiz? Hozir bilib olasan kimligimni. Zafar aka, men yigitim. Biz 3 yildan beri uchrashib yuramiz. Farzandimiz ham bor. Unga turmushga chiqishi xayolingizga ham keltirmay, tushundingmi? Qaysi Zafar aka? Nimalar deyapsiz? Tushunmadim. Qanaqa bola? Ha. Shoshmang. Zafar aka hali uylanganmi? Nimaga chaynalasan? Yana qaytaraman. Zafar aka meni yigitim. Tushundingmi? Tushunmadim, Kenaya. Hozir nima dedingiz? Zafar aka kim? Nozima. Men hammasini eshitdim. Haligi Nozimaxon, siz Nozi? Bu seni kiyneyinmi? Men tushunmadim, nimalar bo'lyapti o'zi? Bilgandim, Kenaya. Lekin bunchaligi borasida bo'lmagandim. Menga qarang, Nozima. Nozima. Aka? No. Sizda gapim bor. Tinchlikmi? Kenayim, sizni aldab yurganini bilarmidingiz? Tushunmadim. Shuni bilarmidingiz? Xabaringiz bormidi? Bering. O'chir ovozingni. Iflos. Hammasi rost deganda. Yo'q. Ha. Unda mana bu SMS'lar nima? Senga nima yetishmadi? Nima kerak edi, gapi? Yo'q ol uyimda. Hoziroq chiqib ket. Bo'lmasa o'zimga javob bera olmayman. Bu yolg'on, ishonmang. Ana bu siz yolg'on gapiryapti. Menga tuhmat qilyapti. Men uni qayolmasman diyor aka. Yo'qol dedi. Yo'qol! Qizim. Bolaga qo'lingni uchun ham tekkizmaysan. Unga haqqingiz yo'q. Haqqim bor. Bola hech qachon axloqsiz onani qo'lida qolmaydi. Tushundingmi? Buni hali ko'ramiz. Qo'y yuboring.
Zafer meni aldadı. Nega unga ishondim? Mendan foydalangan ekanda. Hatto ijarasiga ham o'zim to'lagandim, a. Endi nima qilaman? Akalarim bilishsa sog' qo'yishmaydi. Nima qilaman? Nima qilaman? Qaniydi shu akalarimga Zafarni aytib, alamimni olsam edi. Aniq uni sog' qo'yishmasdi. La'nat. Bu sefer tri çıkmaydı endi kolumuzdan ki. Gel yaptı. Kanım, gitti. Orbey! Kaleysa! Selam. Aleyküm aslan. Bir dakikaga mumkinmi? Menga qara. Senimga tuhmat qanaqa bo'lishini senga ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? Maras. Seni necha marta ogohlantirganman? Senimga tuhmat qilma deganman, to'g'rimi? O'zingizni bosing, aka. Menga nima bo'ladi? Menga oilasiga xiyonat qiladigan xotinni keragi yo'q. Sen gapiryapsanmi? Janjal nimadan kelib chiqdi? Mana bu ablah. Boshqasini topib olib singlimga tuhmat qilgan. Biz nima jim qarab turishimiz kerakmi aka? Ha? Tuhmat qo'yotdi-yu bu. Qanaqa qilib jim qarab turamiz? Senga ogohlantirish berganmizmi? Berganmiz. Aka, bilmasdan gapirmang. Erkak bo'l. Singlim hammasiga guvoh. Ishonmasangiz so'ray. Sattorova, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani? Bugun voqeani gapirinchi. Biz dugonam bilan kafeda ko'rishmoqchi edik. Kafega kirib borsam, kinayim vajohat bilan dugonamga: "Zafar mening yigitim. Uni tinch qo'y. Undan bolam ham bor" dedi. Ey qiz, o'ylab gapir. Bizning singlimiz unaqa ish qilmaydi, tushundingmi? O'sha dugonamma 15 kundan keyin to'y edi. Zafar degan yigitga turmushga chiqayotgandi. Ishonmasanglar, kafedagi kamerani ochtirsanglar hammasiga guvoh bo'lasizlar. Qaynisingiz to'g'ri gapiryaptimi? Gapir, nega gapirmayapsan, singlim? To'g'ri gapiryaptimi? Nomus. Bizni sharmanda qilding. Qaysi vijdon bilan shu ish qilding, ha? Qaysi vijdon bilan shu ish qilding? Senga nima yetishmayotgandi, ha? Bizni yigit boshimizni egib tashaganingni bilasanmisan? Aldandim aka, u meni aldadi. Bu o'sha ablah seni sevganida qo'lini uchini ham tekkizmasdi. Nahotki shuni tushunmagan bo'lsang. Qiz bo'lmaydi. Hammamizni tiriklay go'rga tiqding bo'lib.
Şarmanda kıldın. Bolam ben senge aitken bana o şeyi gitti. Boşçudan bulmaydı digen ben. Bana indi şarmanda kılıp taşlap gitti. Oyu beni geçireyim hat okul. Aldandım. Can oycu geçiresizge cahıntı geldim. Sevgenim gibi bilmeyen yüz üçüncü halkı geldim. O acırış seyim bile de ben de geldim. Uçur o uzin. Şünçeligem ahmak bolasam mı? Ha? Şünçeligem ahmak bolasam mı? Hayır, hullas. Bu kız izge bir konali uya veremiz. Biz namusumuzu sındırdıysa, bilesem. Bu yüge kadem ineyen basmıysa, çün değil mi? Kadem ineyen basmıysa. Geçir yine. Yaşamayayım ben buna kız bana. Ayya. Ayya. Ayya geçireyim. Biz öyle geldiğinde buna iş kımazdın kızım. Ayya, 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 ayya geçireyim. İltim olsunlar. Yolda adaştım ayya. Bizi şarmanda kıldın. Akelerin bir honali uy oberadi. Ana şu yerde yaşaysan. Meni uyumda senge joy yok. Oy. Oy joy geçirine. Ake. Kızım, güzel oğlum, ahmak oneyini geçir. Sud doğru karar çıkardı. Senge terbiye verişke dolu yıkma, dolu yık. Kaması yüzümeyi durman. Onamge cahil kıldım. Takdirimge konmadım. Aldandım, aldandım. Atrafımda kim var? Hiç kim. Yalnız kaldım. Ama benden yüz okurdu. Ne öyle, ne farzandım var, ne cigerlerim var. Pişaymam ben. Ey Huda, sus demen. Beni geçir. Beni geçir yine. Oye. Geçireyim. Bana vakiyeni tabaşa kıldınız. Sizinçe ne gibi deyip oldu? Fikrimçe kız bala ailede anası bilen sırdaş buluşu, maslahat soruşu, köp köp suhbetleşişi gerek. Şunda kemrak hata kıladı. Yoldan adaşmaydı. Bu kabı vakiyelerini bana Darakçı gazetesi de ham okşiz mümkün. Salamat bo'ling azizlar.